o'zi shu futbolni tushunmaydigan odamlarga mazzami deyman-da. Вообще-то men ham futbolga fanatlik qilyapman, lekin hali O'zbekiston o'ynagancha ko'rdim-da. Ertalabda kayfiyatlar zo'r. Ayni chempionat bayad yorish boradi dedik. Bitta gol urdi, sraza telefonni o'chirib ishni boshladik. Men kelgan baribir bo'lmadi, sabr chidamadi. Shunda yana telefon deyapti-da. Kelsa o'sha 2 bar. Ha, bir bo'lib qoldi. Bir bo'lib kayfiyat yana ko'tarildi. Bir bo'ldi, zo'r o'yin. Hech bo'lmasa durang bo'lsa ham zo'r bo'ladi deydi. Sheringlar bilan futbol Şöyle tanglat yana bitirib qo'ydim, 2 gol. Butun O'rta Osiyoni kayfiyatini tushirib akalar dedik. Endi hozir shu bilan endi nima bo'ldi? Yuramizmiz, takancha ketaveramiz. Qizig'i ular ham ishini qilyapti, ular ham ishini qilaversin. Futbolchilar eng zo'ri ekspertchilar bo'ldi. O'zbekiston sotqinlari bor-ku. O'zbekiston o'ynasa boshqa davlatga tikib berganlar. Aslan yutdi-da. Endi ko'ngilchang bo'lib O'zbekistonga tikkanlar yeb qo'ydi. Bo'pti, omadinglar bersin. Lekin ekspert o'ynamanglar, yaxshi emas.